Zal kattaligini ko'rib, qanaqadir hovlida deb o'ylashingiz mumkin, lekin biz kvartiradamiz, shunaqa keng va katta planirovkadagi kvartira sotilyapti. 4 qavatli uyi 4-chi qavatida joylashgan, 5 xona 97 kvadrat metrdan iborat. Olmazor tumani Sebzor dahasida joylashgan. Hozir endi masalaga kiruvurishimizdan boshlab uyimizning planirovkasini ko'rsatib o'taman. Bu yerda kiruvurish faqatno eshigimizda joylashgan. Kirishimiz bilan chap tomonimizga stroyniy mebel yasattirilgan. Uyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonimizda oshxonamiz joylashgan. Mana shu oshxonamizdan o'zida bemalol ovqat tayyorlab, zalimizdan o'zida oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Bu yerda bo'lsa, obshiy sanuz yo'limizda joylashgan. Uyimizning pol qismiga chiroyli qilib laminat, sanuz yo'limizdagi bo'lsa, chiroyli qilib kafel ishlatilgan. Uyimizning mebel texnikalari kelishilgan holda qoldiriladi. Uyimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya, internet hamma sharoitlari bor. Hamma xonalarimizni ko'rib turganingizdek razdelli, faqat koridor orqali kiriladi. Uyimizga kirishimiz bilan to'g'rimizda zalimizga joylashgan. Bu zalimizga udvoyniy zal, dokumentda 5ta xona deb yozilgan. Bu xonamiz 2ta xonaga hisoblanadi. O'zingizlarning xohishingizga qarab, mana shu devorimizdan oxirgacha bitta devor tortib, 2ta alohida xona qilib ham foydalansangiz bo'ladi. 2ta oynasi bor. Mana shu joyimizda bo'lsa, chiroyli qilib divanni zona qilib qo'yilgan. Uyimizga chiroyli qilib ta'mirlangan, devorlarimizga sifatli abo'ylar yopishtirilgan. Uyimizga ko'rib turgan ilida yashash uchun tayyor. Uyimizga kirishimiz bilan chap tomonimizda spalniyamiz joylashgan. Uyimizning hamma xonalariga sifatli romlar o'rnatilgan. Bu yerda ham spalniyamiz joylashgan. Koridorimizning oxirida bo'lsa, roditelskaya spalniyamiz joylashgan. Bu xonamizni ko'rib turganingizdek, hamma mebellar bilan jihozlangan. Juda ham fazli xonadon. Hozir endi masalaga ko'chaga chiqib, mahallamizni ham ko'rsatib o'taman. Mahallamizning ko'rinishi, mahallamizni ko'rib turganingizdek juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Atrofda maktab, bog'cha, bozorcha, supermarket hamma sharoitlari bor. Katta supermarketlarga va masjidga ham yaqin joyda joylashgan. 5 mahal azon ovozi shundoq eshitilib turadi. Uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Uyimizga yoqqan bo'lsa, like bosinglar. 5 xonali kvartira qidirgan do'stingizlarga bu videoyimizni yuborib qo'yinglar.